assalomu alaykum masala darslarimizning ikkinchi kuni oltinchi masala masala sharti bilan tanishib olamiz ma'lum bir miqdordagi glyukozaning chala va to'liq parchalanishi natijasida bir yuz besh mol ativ va bir yuz yigirma mol, mol suv hosil bo'ldi to'liq parchalangan glyukoza miqdorini aniqlang demak bu yerda qanchadir miqdorda glukoza parchalangan bu bizga noma'lum va mana shu glyukozaning qanchadir qismi to'liq va qanchadir qismi chala parchalangan va ushbu jarayonda hosil bo'lgan suv va karbontangdriklarni miqdori ma'lumot o'rnida aytib o'tilmoqda demak bizda de ikkita de ma'lumot bor ikki noma'lum tenglama tuzsak bo'ladi masalan biz bu yerda qancha glukozaning to'liq parchalanganligini bilmaymiz to'liq parchalangan glyukozani miqdorini x mol deb qabul qilamiz chala parchalangan glyukozani miqdori ham bizga noma'lum uni esa y mol deb qabul qilamiz endi ma'lumotlar bizda ativ miqdori berilgan demak birinchi tenglamamiz de atiflar soniga qaratilgan bo'ladi ya'ni glyukoza to'liq parchalanadigan bo'lsa 38 sakkiz mol ativ hosil bo'ladi shuning uchun x mol glyukozadan 38 x attiv chiqadi endi chala parchalanadigan bo'lsa 2 attiv chiqadi chala parchalangan glyukoza yk mol bo'lganligi uchun ikki ygrik attiv chiqadi demak bu tenglamamizning birinchi qismi endi tenglamamizni ikkinchi qismi bu demak suvni miqdoriga qaratilgan bo'ladi glukoza to'liq parchalanadigan bo'lsa qirq to'rt molekula suv hosil bo'ladi 44 x chala parchalanadigan bo'lsa ikki molekulasi hosil bo'ladi ikki igrikni tashkil qiladi endi mana shunga asoslanb tenglamalarni yozib olamiz birinchi tenglamamiz atf miqdoriga qaratilgan bo'ladi dedik demak o'ttiz sakkiz ik plyus ikki ygrik shunda umumiy bir yuz besh mol atf bor endi ikkinchi tenglamamiz suvni miqdoriga qaratilgan bo'ladi ya'ni qirq to'rt ik plyus ikki igrik teng bir yuz yigirmaga teng bo'ladi ya'ni bizda bu yerdagi ma'lumotlarimizda yashil rangda tasvirlangan ma'lumotlar bu atiflar miqdorini sariq rangda tasvirlangan ma'lumotlar esa bu suvni miqdorini bildirganligi uchun mana shunday tenglama hosil bo'ldi endi mana bu tenglamani ishlash uchun biz noma'lumlardan biridan qutulishimiz kerak bo'ladi ayirib yuboradigan bo'lsak eriklar bir xil qiymatda bo'lganligi uchun qisqarilib ketadi qirq to'rtdan o'ttiz sakkizni ayiradigan bo'lsak olti x qoladi 120 dan 105 ni ayiradigan bo'lsak 15 qoladi x ni topish uchun esa 15 ni 6 ga bo'lsak 2,5 kelib chiqadi biz x deb to'liq parchalangan glyukozani miqdorini qabul qilgan edik demak to'liq parchalangan glyukoza 2,5 mol ekan to'g'ri javob bizda to'liq parchalangan glyukoza so'ralyapti ikki yarim bo'ladi mabodo chala parchalangan glukozani so'raganda nima bo'lardi tenglamani quyidagicha ishlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi buning uchun 38 sakkiz kni o'rniga mana bu tenglamamizda 38 x edi ixni o'rniga endi qiymat beramiz ya'ni ikki yarim plus ikki yr teng bo'ladi bir yuz beshga o'ttiz sakkizni ikki yarimga ko'paytiramiz to'qson besh bo'ladi to'qson besh plus ikki yr teng bir yuz besh endi tenglamada bu tomonda 2y ning o'zi qoladi ya'ni chap tomonda faqat noma'lumlar qoladi o'ng tomonga esa bir yuz beshdan to'qson beshni ayiramiz chunki to'qson besh oldida musbat ishora bilan turibdi musbat ishorasi yozilmaydi demak biz tenglamani chap tomonidan o'ng tomoniga to'qson beshni o'tkazsak manfiy ishora bilan o'tadi shunda demak ikki yr teng bo'ladi o'nga igriki topish uchun esa demak o'nni ikkiga bo'lib yuborsak igrikning qiymati besh bo'ladi agar chala parchalan gulyukozai miqdori so'raganda chala chalaparchanan glyukoza bol igrik yani mol bo'lar ya'ni besh mol bo'lar edi yettinchi masalamiz shart quyidagicha o'n mol glyukozaning to'rt yarim qismi chala ikki qismi to'liq parchalangan bo'lsa qancha kilojol energiya atifda to'planadi deyilmoqda demak bizda de, bu yerda umumiy parchalangan glyukozani miqdori aytilyapti o'n uch mol glyukoza parchalangan lekin bu glyukozaning qancha qismi to'liq qancha qismi chala parchalanganligi bizga noma'lum lekin u nisbatlarda aytib o'tilmoqda ya'ni bu yerda chala parchalangan glyukozani to'rt yarim qism deb qabul qilsak to'rt yarim ix desak to'liq parchalangan glyukoza sani esa ikki qism deb qabul qilamiz ikki x bo'ladi mana shuni tenglamamiz quyidagicha bo'ladi ikki x to'liq parchalangan to'rt yarim x chala parchalangan glyukoza bor umumiy esa o'n uch mol glyukoza parchalangan ikslarni qo'shsak demak olti yarim x teng bo'ladi o'n uchga o'n uchni olti yarimga bo'lib x ixni qiymati ikki kelib chiqadi demak bizda to'liq parchalangan glyukoza ikki x edi bizda har bir x kni qiymati ikki bo'lsa demak de ikkita k esa shunda to'rt bo'ladi va chala parchan glukoza to'rt yarim edi to'rt yarimni ikkiga ko'paytiramiz shunda to'qqiz bo'ladi demak to'qqiz mol glyukoza chala to'rt mol glukoza to'liq parchalangan ekan endi bizda attivda to'plangan energiya so'ralmoqda bir mol glyukoza to'liq parchalanadigan bo'lsa ativda bir ming besh yuz yigirma kilojor energiya to'planadi to'rt mol glyukozadan qancha to'planadi deb topamiz ya'ni bir ming besh yuz yigirmani to'rtga ko'paytiramiz olti ming bo'ladi bu to'liq parchalanishda. endi glyukoza chala parchalanadigan bo'lsa ATP da 80 kilojo energiya to'planadi kilo energi 80 ni ko'paytiramiz 9 ga, chunki 9 mol glyukoza chala parchalangan ekan demak 80 ni yetti 720 bo'ladi endi umumiy ikkalasini qo'shib oladigan bo'lsak bizda umumiy ativda to'plangan energiya miqdori kelib chiqadi olti ming sakkiz yuz kilojoni tashkil qiladi to'g'ri javob demak b variant sakkizinchi masala noma'lum miqdordagi glyukozaning chala va to'liq parchalanishi natijasida uch ming ikki yuz kilojo energiya ativda to'plandi va ikki ming sakkiz yuz kiloo issiqlik sifatida tarqaldi to'liq parchalangan glyukoza miqdorini toping demak bu yerda ham qancha glyukozaning to'liq parchalanganligini qancha glyukozaning chala parchalanganligini bilmaymiz umuman olib qaraganda o'zi necha nechamo glukoza parchalangani ham bizga noma'lum shuning uchun biz to'liq parchalangan glukozani miqdorini x desak chala parchalangan glyukoza miqdori y bo'ladi endi ikkita ma'lumot aytilyapti birinchi ma'lumotimiz bu ıı, to'plangan an attivda to'plangan energiya glyukoza to'liq parchalansa atevda bir ming besh yuz yigirma kiloo energiya to'planadi shuning uchun bir ming besh yuz yigirma ix deymiz chala parchalanganda esa ativda sakson kiloo energiya to'planadi sakson irik deymiz endi ikkinchi ma'lumot ikkinchi ma'lumot bu issiqlik sifatida tarqalgan energiya glyukoza chala to'liq parchalanadigan bo'lsa atevda ya'ni issiqlik sifatida bir ming ikki yuz sakson kilojo energiya chiqib ketadi bir ming ikki yuz sakson kilojo energiya issiqlik sifatida chiqib ketadi to'la parchlanishda chala parchalanishda esa bir yuz yigirma kilojo energiya issiqlik sifatida chiqib ketadi demak tenglamamiz quyidagicha bo'ladi birinchi tenglamamiz umumiy atiflarda to'plangan energiyaga oid ikkinchi tenglamamiz esa issiqlik sifatida tarqalib ketgan energiyaga oid bo'ladi tenglamamizni yozib olamiz bir ming besh yuz yigirma to'la parchalanishdan bir yuz yigirm sakson ig chala parchalanishdan umumiy uch ming ikki yuz kilojor energiya atifda to'plandi endi bir ming ikki yuz sakson x to'la parchalanishdan bir yuz yigirma igrik parchalanishdan jami esa ikki ming sakkiz yuz kilojor energiya issiqlik sifatida tashqariga chiqib ketdi endi yani bu tenglamani ishlashimiz kerak buncha noma'lumlardan bittasidan qutulishimiz kerak bo'ladi bunda yuqoridagi tenglama bilan pastki tenglamada yo xlarni yo ylrni tenglashtirishimiz kerak bo'ladi buning uchun biz qaysidir tenglamada ma'lum bir songa ko'paytirib yoki bo'lib noma'lumlarni tenglashtirib olishimiz kerak masalan y-ni tenglashtirmoqchimiz yuqoridagi tenglamani nechiga ko'paytirsak ya'ni 120 ga qiymat to'g'ri keladi buni bilishning eng oson usuli bizda o'sha eng kichik songa ya'ni 80 ga 120 ni bo'lamiz shunda 1.5 kelib chiqadi demak biz yuqoridagi tenglamani 1.5 ga ko'paytiradigan bo'lsak ya'ni barcha hadlarni ko'paytiradigan bo'lsak ya'ni sakson iremas shunda bir yuz yigirma iri hosil bo'ladi demak ko'paytirib yozib olamiz birinchi bir ming besh yuz yigirmani ko'paytiramiz bir yarimga ikki ming ikki yuz sakson x bo'ladi endi saksonni bir yarimga ko'paytirsak bir yuz yigirma y bo'lar ekan uch ming ikki yuzni bir yarimga ko'paytirsak to'rt ming sakkiz yuz bo'lar ekan endi pastdagi tenglamamiz ikkinchi tenglamamiz hech qanaqa o'zgarishga uchramasdan yozadi yoziladi mana y'larimiz ko'rib turganingizdek tenglashdi endi esa tenglamada bu yerda yuqoridagi pastki tenglamada ikkala qismida ham ya'ni musbat ishora turibdi ya'ni bir yuz yigirmani oldida musbat ishora turibdi biz bunday holatlarda ishoralar bir xil bo'lganda ayirish usulidan foydalanamiz ayirib yuboradigan bo'lsak ming x qoladi bir yuz yigirma y qisqarib ketadi ikkalasi ham bir xil qiymatda ayrilganda e, to'rt ming sakkiz yuzdan ikki ming sakkiz yuz ayrilsa ikki ming qoladi demak ikni topishsak shunda ikki mingni mingga bo'lamiz x topuşsak, ikki chiqadi bizda to'la parchalang glukoza miqdori so'ralgan biz esa x deb aynan o'sha to'la parchalang glyukozani belgilagan edik xs ikki chiqdi to'g'ri javob b variant bo'ladi mobodo igrkni so'raganda nima qilar edik shunchaki o'rniga qo'yamiz buning uchun demak bir ming besh yuz yigirma ko'paygan ikki ya'ni x emas endi ikki deymiz plyus sakson y teng bo'ladi uch ming ikki yuzga bir ming besh yuz yigirmani ikkiga ko'paytiramiz uch ming qirq chiqdi plyus sakson yirik teng uch ming ikki yuz shunda uch ming ikki yuzdan uch ming to'rt yuz qirqni ayiramiz sababi tenglamani chap tomoniga manfiy ishora bilan o'tadi shunda sakson y teng bo'lyapti bir yuz oltmishga bir yuz oltmishni saksonga bo'ladigan bo'lsak igrikni qiymati ikki kelib chiqadi demak chala parchalanan glyukoza miqdori ham ikki mol bo'lgan ekan to'qqizinchi masala agarda fotosintez reaksiyasida ishtirok etgan va etmagan karbontangdritlar miqdori sarflangan ativ miqdoriga teng bo'lsa dastlabki umumiy karbontangdridlarni toping masalamiz judayam oddiy bizda aytilyaptiki ikki mol glyukoza hosil bo'ldi o'zi odatda bu yerda masala sharti bilan yaxshi tushunib olaylik umumiy karbontagdridlar ishtirok etganmi etmaganmi ativga teng ekan va bizda ikki mol glukoza hosil bo'lgani aytilmoqda biz gitken, bu yerda karbontagdridlarni topa olmaymiz umumiy karbon tangdridni chunki uni qanchadir qismi ishtirok etgan etmagan uni bilmaymiz shunchaki bilishimiz mumkin bo'lgan narsa atiflar soni bir mol glyukoza sintezi uchun o'n sakkiz mol ativ ketadi bizda ikki mol glyukoza sintezi uchun esa o'ttiz olti mol ativ ketadi bu atifnig miqdori mana shu atif miqdori muhtarı karbontangdridlar miqdoriga teng ekan ya'ni karbontagdridlar ham o'ttiz olti molni tashkil qilgan bizda umumiy karbontanidlar so'ralgani uchun javob o'ttiz olti bo'ladi agarda ishtirok etmagan va etgan karbontoilarunda masalani dalsh yana davom ettirib ishlashimiz kerak bo'lar edi o'ninchi savol agar mavjud bo'lgan gulyukozaning barchasi to'liq parchalanganda edi ikki yuz yigirma sakkiz mol ativ hosil bo'lishi mumkin edi lekin ativlar miqdori bir yuz e, sakson to'rt molekulani tashkil qildi chala parchalangan glyukoza miqdorini toping demak biz ushbu jarayonda qancha glyukoza borligini bilmaymiz buni topishimiz mumkin bo'lgan eng oson usuli mana bu attivlardan ya'ni aytilyaptiki agar to'liq parchalanganda dedi o'zi bir mol glukoza to'liq parchalanganda o'ttiz sakkiz mol ativ chiqadi to'liq parchalanish reaksiyasi bo'lsa bizda esa ikki yuz yigirma sakkiz mol ativ chiqibdi demak bizda qancha glukoza parchalanganligini topib olishimiz kerak javob olti chiqdi javob olti chiqdi demak bizda dastlab də olti mol glyukoza bo'lgan ekan Deygin, normalim, lekin bizga bir narsa noma'lum glyukozaning qancha qismi to'liq parchalangan qancha qismi chara parchalangan lekin mol glyukoza mavjud endi tenglamamiz agar to'liq parchalangan glyukoza miqdorini x desak chara parchalangan glukoza miqdori y bo'ladi to'liq parchalanish reaksiyasidan o'ttiz sakkizta attiv chiqadi nega biz ativ soni bilan ishlayapmiz chunki masalada ma'lumot o'rnida ativ molekulalari berilgan ya'ni bizda birinchi ma'lumot o'rnida bergan ikki yuz yigirma sakkizta ativ bu hosil bo'lishi mumkin edi agar hammasi to'liq parchalansa oltin mol ham to'liq parchalansa lekin oltin mol to'liq parchalanmapti oltin mol qanchadir qismi chala qanchadir to'liq parchalangan natijada sakson to'rt mol atif hosil bo'lgan endi bu chala par... to'liq parchalanishdan chiqqan atif o'ttiz sakkiz x bo'ldi chala parchalanishdan chiqadigan atif esa ikki y bo'ladi mana tenglamamiz bizda x mol to'liq y mol chala umumiy olti mol glyukoza parchalangan chala parchalanishdan o'ttiz sakkiz yo to'liq parchalanishdan o'ttiz sakkiz x chala parchalanishdan ikki y shunda umumiy sakson to'rtta ativ hosil bo'lgan mana bu tengamani ishlashimiz kerak yo x ni yo igrekni tenglashtirishimiz kerak bo'ladi bizga igrni tenglashtirish qulay shuning uchun tepadagi tenglamani ikkiga ko'paytiramiz shunda pastki tenglamamiz o'zgaradi e, tepa tenglamamiz o'zgaradi 2 x plyus ikki ygk teng o'n bo'ladi ya'ni har bir qismini ko'paytirib chiqamiz pastdagi tenglamamiz o'zgarmasdan yoziladi 38 x plyus ikki y teng sakson bo'ladi endi igrklar bir xil qiymatda bo'lgani uchun ayirib yuborsak bo'ladi shunda ayirganimizda o'ttiz olti x qoladi ygrilar qisqarib ketadi sakson to'rtdan o'n ikkini ayiradigan bo'lsak yetmish ikki bo'ladi yetmish ikki iksni topish uchun esa yetmish ikkini o'ttiz oltiga bo'lamiz ixsni qiymati ikki kelib chiqdi bizdan bu x deb biz to'liq parchalangan glyukozani belgilagan edik chala parchalangan glyukoza qancha bo'ladi umumiy glyukozalar olti mol bo'lyapti shundan ikki moli to'liq bo'lsa qolgan to'rt moli chala parchalangan glyukoza bo'ladi to'g'ri javob b variant bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat yana bunday masalalarni ishlashni o'rganmoqchi bo'lsangiz bizni kanalimizga obuna bo'lishni o'rganing esdan chiqarmang kanalimiz qurbonali erkayev خير سلامات بولين